Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mana, Xudo xohlasa, ko'chirishga tayyor. Bugun mana 13-fevral. Yomg'ir ko'chirishga bermadi. Ertaga, Xudo xohlasa, mana ancha yetilib qolibdi yerlarimiz. Xudo xohlasa, inshaalloh, mana ikkita qatorda olmalarimiz, ikkita qatorda nokimiz. Nokimiz sorti Talgarka, Mauzer, olmalarimiz 3 xil, 4 xil. Pink Lady, Jeromi, Gala, Start Crimson. Mana. Odamni bo'yidan baland bo'lib ketgan ekan. Mana nokimizni bir tupini hozir mana anaqa qildim, mana tomirlari, Xudo xohlasa, yaxshi talabga javob beradi. Mana. Xudo xohlasa, inshaalloh, juda go'zal holatda ekan mana. Rossiya bob kalta-kalta bo'lib, ja baland emas, pakana-pakana bo'lgan ekan. Noklarimiz, Xudo xohlasa, inshaalloh, kelaverasizlar. Nomerlarimiz 94 106 10 47. 95 107 10 47 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, qilib beramiz. Mana свежий, kuzda ko'chirilmagan. Mana bugun 13-fevral, Xudo xohlasa, inshaalloh, ko'chirishga tayyor holatda. Xudo xohlasa, inshaalloh, uzog'i 2 kun, 3 kunda baylab, tayyor qilib, sotuvga tayyorlaymiz inshaalloh, kelaverasizlar.